Assalomu alaykum azizlar. Bugun biz sizlar bilan birgalikda vokal darsini o'tamiz. Ya'ni mashqlar orqali avval ovozimizni ochib, so'ng qo'shiq kuylashni o'rganamiz. Marhamat. Kuylashdan avval birinchi nafas mashqlarini qilib olamiz. To'g'ri nafas olish kerak bo'ladi, ya'ni qoringa nafas olinadi. Nafas olishda burun orqali nafas olib, og'iz orqali chiqariladi. Marhamat, ko'rsatib berishingiz mumkin. Xuddi shu tarzda takrorlab, burun orqali nafas olib, og'iz orqali chiqarib, qoringa nafas olamiz. Nafasni chiqarib yubormasdan ichimizda ushlab turamiz va mashq qilishni, kuylashni boshlaymiz. Ya'ni M harfini ichki ovozda shunday kuylaymiz. Xudo xolasa keldik. Do re do.
bo'lgandan keyin nafas olish kerakligini unutmanglar. Sekin-sekin murakkablashtirib boriladi. Sizlar uchun qo'ldan kelgancha tayyorladik videolarni. Endi bundan keyin har darsda tayyorlab borishga harakat qilamiz. Bizni kuzatuvchilar shu mashqlarni ko'rib, eshitib, biz bilan birgalikda tinglab, so'ng takrorlab borishingiz mumkin onlayn darslik sifatida. Xudo xolisa, yanada yangi videolarni chiqarib, mashqlarni murakkablashtirib boramiz. Yaxshilab ovozlarni ochib olganimizdan keyin uje qo'shiq kuylashga o'tamiz. Qo'shiqni ham qanaqa kuylash va asosan nimalarga ko'proq e'tibor berish kerakligini tushuntirib o'tamiz. Keyingi darsda ko'rishguncha.